Sodiq aka, nima uchun mushugim latokga ishini qilmasdan boshqa joyga qilyapti? Zo'r savol bo'pti. Siz menga obuna bo'lib qo'ying, men sizga buni sabablarini tushuntirib qo'yaman. Buni turlicha sabablari bor. Birinchi sababi mushuk latogi tozalanmagan yoki haddan tashqari hidlangan bo'lsa, mushuk o'z ishini boshqa joylarga qilishi mumkin. Mushugingiz har safar latogiga kirganida axlatini olib tashlash kerak. Haftada hech bo'lmasa bir marta yaxshilab yuvib tozalab, toza qum solib qo'yish kerak. Ikkinchi sababi, latogini boshqa noto'g'ri joyga qo'ygan bo'lsangiz, mushugingiz har xil joylarga ishini bajarishi mumkin. Masalan, odam ko'p joylar yoki serqatnov joy bo'lishi mumkin. Tor, ya'ni mushuk sig'maydigan, kirishga qiynaladigan joy bo'lsa, mushuk ishini boshqa joylarda bajarishi mumkin. Mushugingizga latogni tinch, iloji boricha kirgan paytda hech kim ko'rmaydigan joyga qo'yganingiz yaxshi. Chunki ular ko'p uyaladi, ishini berkinib qilishni yaxshi ko'radi. Uchinchi sababi napolitel, ya'ni qumi yoqmay qolsa, juda ham mayda, o'tkir hidli, qo'pol tuzilishdagi qumlar mushuklarga yoqmaydi. Iloji boricha o'tkir hidsiz, qulay qum olib bering. Agar mushugingizni sog'lig'i yomonlashsa ham o'z ishini boshqa joylarga qilishni boshlaydi. Birdaniga joyini o'zgartiradi, tez-tez peshob chiqaradi va peshobida qonlar ko'rinishni boshlaydi. Siydik yo'lda yoki axlat chiqarish yo'llarida har xil nuqsonlar paydo bo'lishini boshlashi mumkin. Bunaqa holatda tezda veterinarga murojaat qiling yoki bizning klinikamizga olib kelsangiz, ularga yordam ko'rsatamiz. Agar mushuklar kam-kam, oz-ozdan devorlarga, pardalarga, mebellarga siyishni boshlagan bo'lsa, hattoki turgan joyda dumini ko'tarib, bu hech qanaqa kasallikning belgisi emas, bu mushukni balog'at yoshiga yetganligini bildiradi. Bunaqa holatlarda erkak mushuklarda kastratsiya qilinadi, qiz bola mushuklarda bo'lsa sterilizovat qilinadi. Ushbu videoni mushugi latogiga siymayotgan tanishingizga jo'natib qo'ying.